Hürmetli qarindoshlar, Sharq Turkiston Surgundi hukumati televiziyasining xabarlar programmasida ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Bosh ministerimiz Salih Xudoyer apandi yaqinda Hindistonning dаңlıq axborotidan biri bo'lgan Hindiston bayoniga Birlashgan Davlatlar Tashkiloti doklati, Islom hamkorlik tashkilotining musulmon davlatlardan Turkiya va Pokistonning Uyg'urlar duch kelgan irqiy qirg'inchilikqa qarata sukti. Sharq Turkiston Surgundi hukumatining tadbirlari haqida so'zildi. Sharq Turkiston Surgundi hukumatining bosh ministeri Salih Xudoyer apandi Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlarining Xitoyning irqiy qirg'inchiligidan qutulib, hurlikka chiqishi, mavjudligini saqlashidagi birdan-bir yo'lning Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish ekanligini axborot vositalarida qayta ta'kidladi. Tibet, Sharq Turkiston va Janubiy Mong'oliyadan iborat Xitoyning 3 cho'ng mustamlikasining vakillari Himalaya Asiya tadqiqot va aralashish markazi shundoqla Tibet yoshlar qurultiyi tashkillagan Xitoyning mustamlikasini xotirlash tor muzokarasida jam bo'ldi. Shvetsiya qalamkashlari 2022 yillik Ochilski mukofotini Uyg'ur yozuvchisi Farhod Tursunga berdi. Tunda tafsiliy mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Bosh ministerimiz Salih Xudoyer apandi yaqinda Hindistonning dаңlıq axborotidan biri bo'lgan Hindiston bayoniga Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Sharq Turkiston haqidagi doklati, Islom hamkorlik tashkilotining musulmon davlatlardan Turkiya va Pokistonning Uyg'urlar duch kelgan irqiy qirg'inchilikqa qarata sukti. Sharq Turkiston Surgundi hukumatining tadbirlari haqida so'zildi. Hindiston bayoni xabarlarining 26 sentabr kunidagi xabarda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti yaqinda Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan dafsanchilikni tafsiliy bayon qildi. G'arb davlatlari Xitoyning irqiy qirg'inchiligini ayblagan bo'lsa-mu, musulmon davlatlari yanada sukut qilishni davomlashtirmoqda. Sharq Turkiston Surgundi hukumatining bosh ministeri, Sharq Turkiston Milliy Uyg'unish tashkilotining qurg'uvchisi Salih Xudoyer Sharq Turkistonning Xitoy ishg'olidan xoli davlat ekanligini ta'kidlaydi. Salih Xudoyer yaqinda ziyoratimizni qabul qilib, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining doklati, Islom hamkorlik tashkilotining musulmon davlatlardan Turkiya va Pokistonning Uyg'urlar duch kelgan irqiy qirg'inchilikqa qarata sukti. Sharq Turkiston Surgundi hukumatining tadbirlari haqida so'zildi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining 1 sentabr kuni e'lon qilgan doklati garchi Xitoyning majburiy tug'mas qiliti siyosatini o'z ichiga olgan bo'lsa-mu, doklatda irqiy qirg'inchilikning tilga ilinmaganligiga qarata qanday qaraydiganligi so'ralganda, Sharq Turkiston Surgundi hukumatining bosh ministeri Salih Xudoyer doklatning kechikib e'lon qilinganligi va ojizligidan Sharq Turkistonliklarning umidsizlanganligini, doklatda irqiy qirg'inchilikning qasddan tilga ilinmaganligidan g'azablanganligini, taqozolik bilan kutilgan, ammo kechikib e'lon qilingan doklatning asrining eng qo'rqinch jinoyatini adil bir shaklda jiddiga olmaganligini, Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikdan Xitoyni javobgarlikka tortmaslik, Xitoyni oqlashni maqsad qilganligini aytdi. Doklatga qarata Surgundi hukumatining qanday qadam olishga tirishayotganligi so'ralganda, 2021 yili 7 oyda Sharq Turkiston Surgundi hukumati va Sharq Turkiston Milliy Uyg'unish tashkilotining Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga Xitoyning irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyati ustidan da'vo ochganligini, 3 qatimliq dalil isbot arxivini topshirganligini, dunyodagi hukumatlar va Birlashgan Davlatlar Tashkilotining ansirishi tufaylidan xalqaro sudning tekshirishni boshlata olmayotganligini, doklatdagi Xitoyning insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganlik bayoniga asosan hukumatlar va parlamentlarning xalqaro sudni tekshirish boshlatishga chaqiriq qilishni talab qilayotganligini, Sharq Turkiston masalasini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy yig'ini, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti inson haqlari kengashi, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bexatarlik kengashida kun tartibga olib kelish uchun hukumatlarni qoyil qilishga tirishayotganligini, Rohingya musofirlarga yuztashlik qilgan Gambiya davlatiga o'xshash xalqaro sudga Xitoy ustidan da'vo qiladigan bir davlat izlayotganligini, Tibetga o'xshash Sharq Turkistonning besilgan davlat ekanligini e'tirof qilish uchun hukumatlar bilan aloqalashayotganligini aytdi. Doklat Pokiston, Turkiya qatorliq davlatlar tarafidan sal qaralganda, Xitoyning nima uchun Uyg'ur masalasida xohlaganini qila oladiganligi so'ralganda, Xitoy bilan bo'lgan iqtisodiy munosabat sababidan bu davlatlarning sukut qiladiganligini, Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi orqali O'rta, Janubiy, Markaziy Osiyoga kengayish xayolini amaliyleştirishni maqsad qiladiganligini, bir balvoq bir yo'l qurilishi orqali O'rta Osiyodagi turk jumhuriyatlari, Dunyo islom hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning sukutini setib olganligini, bunun ichidagi ba'zi davlatlarning Uyg'urlarni Xitoyga topshirib berganligini aytdi. Islomni qo'llaydigan Turkiya va Pokistonning nima uchun Xitoyni qo'llaydiganligi haqida so'ralganda, Pokistonning Xitoyning mablag' yordamiga erishib qolmay, hamma jihatda Xitoy bilan hamkorlashganligini, 1990 yillardan boshlab Pokistonning axborot va islom tashkilotlari
Xitoy bilan maxfiy hamkorlashib, atalmış Uyg'ur islomchilari va jihodchilarini yetishtirib, Sharq Turkistonning milliy mustaqillik ko'rishini davlat talqigan islom jihod harakati sifatida tunutganligini, nurg'ulg'an Uyg'urlarni chegaradan qo'g'lab chiqarganligini, Pokistonda qolgan Uyg'urlarning doim Pokiston bexatarlik qismlarining parokandachilikka uchraydiganligini, Turkiyaning necha 10 milliard dollarlik Xitoy qarzi va mablag'iga erishgandan boshqa o'zining jug'rafiyalik siyosiy manfaatini qo'lga keltirish uchun Sharq Turkistonni Xitoyga sotganligini, 2010 yili oktabrda Xitoy bilan bexatarlik va axborot hamkorligi qatorliq strategik hamkorlik kelishimi imzolagandan keyin Sharq Turkistondan 20 mingdan 30 minggacha Uyg'urning Suriyadagi urush maydoniga kelib, Xitoy vakolatchisi sifatida ishlaganligini, Birlashma maxfiy harakatdan keyin Xitoy Suriyadagi atalmış Uyg'ur jihodchilarini tashviq qilish natijasida Xitoyning hozirgi atalmış terrorizmga qarshi turish harakatiga ul solganligini, nurg'ulg'an g'arb hukumatlari va parlamentlari Sharq Turkistonda davomlashayotgan irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilgan bo'lsa-mu, Turkiyaning e'tirof qilmaganligini, Turkiya Tashqi ishlar ministri Mavlut Çavuşoğlu'nun 2017 yili Turkiyaning Xitoyning bexatarligini o'zining bexatarligi deb qaraydiganligini va Xitoyga buzg'unchilik qiladigan har qanday faoliyatning elib berilishiga yo'l qo'yilmaydiganligini aniq o'tirg'a qo'yganligini, Xitoyning Turkiyadan foydalanib Uyg'ur diaspora jamiyatiga ta'sir ko'rsatadiganligini aytdi. 2009 yili Pokistondagi Jamoat Islom Xitoy Kommunistik partiyasi bilan adolat, taraqqiyot, bexatarlik va ittifoqlik hamkorlik qatorliq taraflarda tushunish eslatmasi imzoladi. Bu Uyg'urlarga qanday ta'sir ko'rsatdi degan savolga Jamoat Islomning Pokiston axboroti orqali Xitoy bilan bo'lgan hamkorligi xeli burunli boshlangan. Xitoy axborot xodimlari yetishtirgan atalmış Uyg'ur jihodchilari va islomchilar Lahordagi Jamoat Islom boshqaradigan madrasalarda islom ma'rifini qabul qilgan. 90-yillarning o'rtalaridan oxirlarigacha ularning ba'zilari Turkiya, Suriya, Afg'oniston va boshqa joylardagi Uyg'ur islom tashkilotlariga rahbarlik qilgan. 1998 yildan ilgari Sharq Turkiston milliy mustaqillik harakati davlat talqigan islomchi jihod ideologiyasidan xoli bo'lib, xalqaro jamiyatning qo'llashiga erishib kelgan deb javob berdi. Qandaqla bo'lmasin, Xitoy axborotlari Pokistondagi Jamoat Islom orqali atalmış Uyg'ur jihodchilarining rahbarlarini yetishtirdi. Keyin ularni Afg'onistonga avatib, Taliban va ba'zi tashkilotlar qatorliq islom tashkilotlari bilan ittifoqlashtirdi. Bu Xitoyning Sharq Turkiston masalasini davlat talqigan jihad masalasi sifatida tasvirlab, Sharq Turkistonning milliy mustaqilligining qo'llashga erishishini to'sishdagi suiqasd strategiyasining bir qismi. 2001 yili 11 sentyabrdan keyin Xitoy terrorlikqa qarshi turish degan yolg'on bahonani ishlatib, Uyg'ur va boshqa turk xalqiga irqiy qirg'inchilik qildi deyildi. New York vaqt fikri tunugungi Twitter hisobida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bilan hamkorlashayotgan xalqaro jamiyat cho'qim Xitoyning atalmış Şinjandagi ziyonkashliklarini tugutishi, mahbuslarni ozod qilishi, Beyjingning mas'uliyatini surishtirish uchun ahamiyatli qadam olish kerak dedi. Bosh ministerimiz Salih Xudoyor apandi buningga inkos qaytirib, Xitoyning Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlariga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligining sababi Xitoyning Sharq Turkistonni mustamlika va ishg'ol qilishidir. Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish, Xitoy yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikni haqiqiy oxirlashtirish, Uyg'ur va boshqa turk xalqlarining mavjudligiga kafolatlik qilishning birdan-bir yo'li dedi. Sharq Turkiston surgundi hukumati Twitter hisobida Sharq Turkiston, Tibet, Janubiy Mong'oliyaning haqiqiy masalasi Xitoyning bu davlatlarni ishg'ol qilishidir. Xitoylarning ishg'ol, mustamlikchilik xohishi va boshqa davlatlarni majburiy ishg'ol qilishi oxirlashmoqcha mustamlika qilingan bu davlatlar uchun umid yo'q dedi. Sharq Turkiston, Tibet va Janubiy Mong'oliyadan iborat Xitoyning 3 cho'ng mustamlikasining vakillari Himalaya Osiyo tadqiqot va aralashish markazi, shundaqla Tibet yoshlar qurultayining tashkillashi ostidagi 28 sentyabr kechda o'tkazilgan Xitoyning mustamlikachiligini xotirlash to'r muzokarasida jam bo'lib, Xitoy hukmronlarining ishg'ol qilingan davlatlar fuqarolariga qaratgan ig'ir mustamlikachilik harakatini gavdalantirdi. Xalqaroliq jurnal Tibet do'stining 29 sentyabrdagi xabarda aytilishicha, Xitoyning mustamlikachiligini xotirlash to'r muzokarasiga Sharq Turkiston surgundi hukumatining bosh ministri Salih Xudoyor apandini o'z ichiga olgan New Yorkdagi Janubiy Mong'ol diasporasi ichidagi ko'zga ko'ringan rahbar va mutafakkur Inhibatu Tuguchok apandi, Hindistonning Dharamshala shahridagi Tibet yoshlar qurultayining bosh kotibi Sunam Tsering apandi va Berlindan kelgan Tibet xalqaro safarbarlik harakatining ijroiya direktori Kay Muteller apandi qatnashdi. Tibetshunos Vijay Kranti apandi riyosatchilik qildi. Sharq Turkiston surgundi hukumatining bosh ministri Salih Xudoyor apandi
Nurg'ulg'an insonlar Şi Jinping boshchiligidagi hokimiyat gruppasining amaldan qoldirilishini, Xitoy Kompartiyasining yo'qolishini umid qiladi. Demokratik bir sistema o'rnatilsa, Xitoydagi barliq masalalar oxirlashadi deb o'ylaydi. Sharq Turkiston, Tibet, Janubiy Mong'oliyaning haqiqiy masalasi Xitoyning bu davlatlarni ishg'ol qilganligidan iborat. Xitoylarning ishg'ol, mustamlikachilik xohishi va boshqa davlatlarni majburiy ishg'ol qilishi oxirlashmasa, mustamlika qilingan bu davlatlar uchun umid yo'q dedi va Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlari duch kelayotgan organ yig'ilish, majburiy tug'mas qilib o'tish, Xitoy erlari bilan majburiy to'y qildirishdek vahshiy irqiy qirg'inchilik usullarini tafsiliy anglatdi. Janubiy Mong'oliya vakili Xitoy tajovuzchilarining Janubiy Mong'oliyaga Xitoylarni yo'tkab o'rinlashtirib, nupus qurilmasini o'zgartganligini, 3dan 1 qism nupusning Xitoyning zulmida o'lganligini anglatdi. Tibetning mashhur mutaxassisi va Xitoy mustamlikachilik tuzumini kuzatuvchi Kay Muallir apandi dunyoning mustamlikachilikni hozirgacha Shimoliy Amerika va Yevropadagi mustamlikachi kuchlarning nuqtasidan tushunganligini, ammo dunyoning o'zgarganligini, Osiyo va Afrikadagi mustamlikachi kuchlarning nuqtasidan tushunish kerakligini aytdi. Shvetsiya qalamkashlari 2022-yillik Ocholovskiy mukofotini Uyg'ur yozuvchisi Farhod Tursunga berdi. Shvetsiya qalamkashlar mukofoti turining 30-sentabrdagi xabariga qaraganda, Farhod Tursun madaniyat cheklimasi yoki etno-siyosiy zulmning qanday bo'lishidan qat'iy nazar, insoniyat tajribasini osonlik millat nuqtasidan tabiiy va cho'nqur ta'sirli qilib tasvirlaganligi, erkin adabiyot uchun hassa qo'shganligidan bu mukofotga loyiq ko'rilgan. Mukofotlash murosimi 11 oyning 15-kuni Mahbus yozuvchilar kunida Stokgolmda o'tkazildi ekan. Shvetsiya qalamkashlar prezidenti Jesper Bengtsson Shvetsiya qalamkashlari uzundan buyon Uyg'urlarning ahvoliga ergashib o'tadi va Farhod Tursun delosiga ahamiyat beradi. Farhod Tursun Uyg'urlar orasidagi adabiy belga. Uning 16 yil turmada yetishi Arqa ko'cha nomli romanidagi bosh personajning mavjudligiga o'xshashla bema'ni dedi. Shvetsiya Mahbus yozuvchilar komitetining muavin raisi Friedrich Fallmann Ocholovskiy mukofoti Farhod Tursun va boshqa turmadagi barliq ezilgan Uyg'urlarga ovoz berdi dedi. Bu vatan candan söygenlerningdir. Ishqida gulxan bo'lib ko'yganlarningdir. Vatan deb jihatga yurganlarningdir. Vatan deb qon ter to'kkanlarningdir. Jallatga qarshi mush tukkanlarningdir. Canning rishtini bog'lab vatanga, labbay deb har zamon uning amriga, darmon bo'lib xalqning tortgan dardiga, har nafas ko'rashni pukib qalbiga, hayotni bu yo'lda berganlarningdir. Vatanning nomusini oqlamoq uchun, Xitoyning taxtini og'dirmoq uchun, xalqni zulmdan qutqizmoq uchun, o'rlikning mash'ilini yondirmoq uchun mardlarcha jon bergan shahidlarningdir. Mərhum şairimiz Abdülaziz Məxsumның Bu vətən kimning nomli şeiridan ilindi. Hörmətli görürmənlər, xəbərlərimizni kögün alay üçün köp rəhmət. Kelər qıtımqı proqramımız görüşkəcə Allah'a amanet bolğaysızlar.